Bo'ldim senga jondan. O'tiraver bemalol. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Yo'q, bizga menyu penyu kerak emas. Yakka. Hozir. Ol, yeb o'tir. Nima, faqat free yemizmi? Boshqa narsa zakaz qilmadingizmi? Ham boshqa hech narsa esingdan chiqmadimi? Hozir 2 sekund. Voy, mehribonim. Sizdan kutmagandim. Ichida nima bor? Nimani kutmaysan, e? Och mana, botirib bundoq ye. Ha. Voy, nima bu? Meni ota onam nahotki shu uchun dunyoga keltirgan bo'lsa? Mas. Nahotki shunchaki просто так по kayfu o'lib ketsam? Haqiqat yo'q bu dunyoda, yo'q, haqiqat yo'q.